Hadis aytilsa, oldingi büyük ajdodlarimiz hadisni Rasul Akram alayhissalatu vasallamga tegishli har bir ma'lumotni Qur'onni yodlagandek yodlab olishgan. Ulamolar aytadi, qanaqa qilib, masalan, muhaddislar minglab, yuz minglab hadisni qanaqa qilib yodlagan? Siz tasavvur qiling, bitta odamning qaysi odamning siz otangizning eng yaqin odamingiz, doim birga yurgan. 100 ta gapini yoddan bilasizmi? 100 ta gapini, hech bo'lmasa. Bir insonning 100 minglab so'zini inson qanday qilib yodlash mumkin? Yodlaganda ham gapning o'zini emas, roviylari bilan, ma'nolari bilan, kerak bo'lsa fiqhlar izohlari bilan yodlash. Buning uchun nima bo'lish kerak? Aytamiz, muhaddislarning xotirasi zehni zo'r bo'lgan, o'tkir bo'lgan, shuning uchun faqirib qur yodlab olgan ular deyishimiz ham mumkin, lekin yo'q. Agar xotiraning o'zi bo'lsa, u hamma yodlardi. Xotiraning o'zi bilan yodlanmagan. Ulamolar aytadilarki, muhabbat yodlatgan. Rasul akram alayhissalomga bo'lgan iymon, muhabbat muhaddislar sahobalarning xotirasini shunaqa o'tkir qilib olgan. O'shaning uchun ular esda saqlab qolgan. O'zingizdan qiyos qiling, siz ham yaxshi ko'rgan bitta odamingizning gapini eshitsangiz, juda yaxshi esda qolasiz. Lekin o'zingiz uchun muhtaram bo'lmagan odamning gapini esda qolishingiz ancha uzoq. Buyuk muhaddislarimiz Rasul akram alayhissalotu vasallamning hadislarini ana shunday yodlab olishgan, yozib olishgan.